Assalomu alaykum. Men koreys tilini boshlang'ich darajada bilaman. Agar sizni topik guruhingizga yozdirsam, tushuna olamanmi grammatikalarni? Xo'p, avvalambor tavsiyam, siz nechanchi daraja olmoqchi bo'lsangiz, koreys tilini ham shu darajagacha o'rganib, keyin topikka registratsiya qilganingiz maqsadga muvofiq. Lekin turli xil sabablarga ko'ra, koreys tilini o'qishga vaqtingiz, imkoniyatingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, topik guruhiga yozilib ham bemalol, men o'ylashimcha o'qisangiz bo'ladi. Faqat degan nuqtasi bor, bitta kamchilikki, siz boshqa o'quvchilardan ko'ra ko'proq vaqt ajratishingiz, ya'ni ular bir kunda 1 soat ajratsa, siz bir kunda 3 soat vaqt ajratishingiz kerak o'qish uchun. Ko'proq so'z yodlashingiz, ko'proq grammatikani o'rganishingizga to'g'ri keladi. Lekin bu ham ilojsiz degan emas. Faqat shu bitta minus tarafi ozgina boshqalarga qaraganda ko'proq vaqt ajratishingiz kerak. Dars jarayonida ham misol uchun iloji boricha grammatikalar bo'yicha ma'lumot berish harakat qilamiz. Grammatika ichiga juda chuqur kirib borilmasa-da, xuddi koreys tili darslari singari grammatika ichiga chuqur kirmasak-da, grammatika bo'yicha atroflicha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Davomiy ravishda har bir eshitgan so'zlaringizni yozib, idrok qilib, qunt qilib o'qib boradigan bo'lsangiz, koreys tili o'ta kuchli bo'lmasdan turib ham natijaga erishish mumkin. Lekin bu sizdan juda ko'p mehnat talab qiladi. Juda og'ir bo'ladi, lekin ilojsiz imkonsiz degan emas.